Bu cehennemden kayıtış yolu. Bundan 2 yıl evvel 100 minlap Rohingya Müslümanları Birma armiyasının cinsi zorbalık ve adam öldürüşlerden kaçıp kutluşkendi. Hazır ise ana şu kırgından kaçıp çıkanların ayrımları ortaya kayıtışmaktı. Kuşli nazorat ostida bizni yangi qurilgan 250 ta uyni ko'rishga taklif qilishdi. Qurilishi qo'shni Hindiston tomonidan moliyalangan bu uylarda ortga qaytganlar yashashadi. Bu oila biz bilan suhbatlashish uchun kutib turibdi. Ma'lum bo'lishicha ular tunni bu yerda o'tkazishmoqchi emas, yaqindagi qishloqqa qaytishmoqchi. Ortga qaytayotganlar Rohingya musulmonlari emas, balki hindular bo'lib chiqdi. How would you feel if your Musulmon qo'shnilaringizning qaytishiga qanday qaraysiz? Bu bizga yoqmaydi. Chunki musulmon qishloqlarida ko'plab hindular o'ldirilgan deydi bizga Tang Shey. Mamlakat tashqarisidagi ko'pchilikning ishonishicha Rohin mintaqasi hanuz diniy adovat girdobida va turli jamoalarning yonma-yon yashashi uchun xavfsiz emas. Biroq Birma rasmiylariga ko'ra o'zgarishlar bor va ular yutuqlardan mamnunlar. Bularning barchasi hindu oilalari, ammo rohinjalar ham uy-joy bilan ta'minlanadimi? Ha, xuddi shunday. Bu uylar faqat hindular uchun qurilmagan, balki musulmonlar va rohinlar uchun ham barpo etilgan. Bular 2017-yilgi qatag'onlardan qochmasdan Rohin viloyatida qolgan rohinja musulmonlari. Birlashgan Millatlar tergovchilaridan birining aytishicha, ular bugun ham natsistlarning konslagerlarga o'xshash jamloqlarda yashashadi. Erkinliklari cheklangan. Zo'ravonliklardan qochgan uzoqdagi yaqinlarining esa uylariga qaytish ehtimoli juda kam.